Ro'yi zaminda kasbkorga ko'ra rizq terish uchun yoxud Allohning yerdagi uylarida xushu bilan ibodat qilish uchun avvalo ne'matlar zarurdir. Bular tinchlik, xotirjamlik ne'matlaridir. Bu juda katta ne'matda. Alloh taboraka va taolo o'zining kalomida aytadiki, astag'izu billah. يا ايها الذين امنوا ادخلوا في السلم كافه ولا تتبعوا خطوات الشيطان انه لكم عدو مبين دي صدق الله العظيم اي ایمان keltirganlar jam bo'lib ommatan tinchlik yo'liga harakat qilinglar dedi zero zinhor va zinhor shaytonning yo'lini tutmanglar chunki shayton sizlar uchun juda ham bir katta dushman deb ogohlantirib qo'ygan Allohga shukrlar bo'lsin, bizni xalqimiz o'z tinchlik sevar xalq. Har qanday masalani, muammoni tinchlik yo'li bilan hal qilishlikka harakat qiladigan xalqmiz. Bu ham bir Xudoning bergan marhamati. Odamlarda vaqt, mol-u davlat, sog'liq, kuch-quvvat singari ehtiyoj uchun nihoyatda zarur bo'lgan ne'matlar yetarli bo'lishi mumkin. Ammo shularning hammasi bo'lsa-yu, birgina tinchlik bo'lmasa, ularning hech bir kishiga tatimaydi. Oyati davomida aytayaptiki, zinhor va zinhor shaytonning yo'lini tanlamang. Demak, fitna chiqarishlik tinchlikni buzishlik, bir joyda xotirjamsizlikni vujudga keltirishlik bu shaytonni tutgan yo'li ekan. Shayton esa insoniyat uchun katta dushman. Ming afsuslar bo'lsin kim? Dunyoda inson qiyofasidagi shaytonlar ham yo'q emas. Mana hozir Ramazon oyi bo'lishligiga qaramasdan musulmon mamlakatlarida, musulmonlar yashab turgan joylarda nizolar, to'qnashuvlar, janjallar to'xtagani yo'q. Aytish mumkinki, tinchlik jamiki yaxshiliklarning onasidir. Ulug' Ramazoni Sharif soatlarida poytaxtimizdagi Imom al-Buxoriy nomidagi jami masjidida qilinayotgan mana bu sokin ibodatning mohiyatida ham tinchlik ne'mati bor. Aks holda manzara bunchalik go'zal, ko'ngillar esa bunchalik xotirjam bo'lmas edi. Bu tasvirlar demokratik tamoyillarga asoslangan jamiyatimizdagi diniy bag'rikenglikni bevosita ifodalab turibdi. Bu manzara boshqa bir jihatdan ko'ngillarimizning xotirjamligini anglatadi. Zero ona sayyoramizning turli hududlarda tashqi va o'zaro g'arazli tajovuzlar bois kechayotgan qonli urushlar, qurbonli g'alayonlar, yirik shaharlar bilan birga necha ko'ngillarni ham vayron qilayotir. Agar haqiqiy musulmonlar istiqomat qilib turganda, bu musulmonlar ishi bo'lganda, Ramazon oyi kirib kelishlik bilan bu narsalar to'xtatilardi. Chunki shariatimizda bu ko'rsatma bor. Tariximizda ham, islom tarixida qayerda bir kelishmovchilik nizo bo'lib turgan bo'lsa, bu ulug' oylarning kirishligi bilan Ramazonni hurmatda to'xtatilgan. Lekin bugungi holatda voqeiligida bo'lib turgan voqealarni ko'rib turibmizki, Ramazon oyi kiradimi, haj oylari bo'ladimi, bunaqa fitnalar to'xtamayapti. Demak, bu musulmonlarning ishi emas. Inson qiyofasidagi shaytonlarning ishi, fitnachilarning ishi. Ana shu holatlarni ko'rib turib, eshitib turib, tinch, xotirjam bir diyorda yashab turganligimizdan Alloh subhanahu va taologa hamd va sanolar aytishligimiz kerak. Buni qadriga yetishligimiz kerak.
va har birimiz ana shu tinchlik, osoyishtalik yo'lida o'zimizni qo'limizdan kelgan hissalarimizni qo'shishligimiz kerak. Aslida Ka'ba kabi muqaddas sanalgan ko'ngillar shaharlardan ortiqdir. O'sha ko'ngillarning vayronligi shaharlardagi xarobatdan ko'ra achinarlidir. Bizlar esa mustaqil O'zbekistonimizda obod vatanimiz bag'ridagi tinchlik ne'mati bilan ziynatlangan obod ko'ngillarimiz uchun yaratganga behisob shukrlar qilamiz. Haqiqatan ham bu tinchlik, osoyishtalik ne'mati ulug' ne'mat azizlar. Mana shu ne'matni hammamiz ham qadriga yetib buni shukronasini ado qilib borishligimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo sizu biz bandalarga mustaqillik ne'matini ato etgan ekan. Mana bu mustaqillikni ro'yobga keluvda hamda vatanimizni tinch, osoyishta, ravnoq topuvda mana hukumatimiz rahbarlari ham tinmasdan harakat qilib boryaptilar. Mana yurtboshimiz boshchiligidagi barcha davlatimiz rahbarlarini ham barcha sohalarda olib borayotgan ishlariga Alloh o'zi madadkor bo'lsin. Vatanimiz, yurtimiz hamisha tinch osoyishta bo'lib, mana shu tinchligimiz, osoyishtaligimiz davlatimiz ravnaqini ko'ra olmay turgan yovuz dushmanlarini, yovuz niyatlarini Alloh o'zlariga daf qilsin. Allah subhanahu va taolo sizu bizlarni mana shunday muqaddas o'rinlarda qilayotgan ibodatlarimiz, mana taravih namozlarimiz, qilinayotgan hatmi Qur'onlarimizni Alloh huzuriga qabul aylasin. Hosil bo'lgan savob barakotlardan esa barchalarimizdan ham dunyodan o'tib ketgan mutavaffo duo umidida yotishganlarimizni ham ruhlarini bahramand aylab oxiratlarini obod yotgan joylarini Alloh o'zi ravzatun bir riyozil jannat qilsin. Robbana atina fid dunya hasanatan va fil oxirati hasanatan va qina azobannor bi rahmatika ya arhamar rohim. Yurtimizga, ko'rkam masjidlarimizga va go'zal saflarimizga ko'z tegmasin deymiz.